Poytaxt Londondan 60 kilometrcə qərbdə yerləşən Reading şəhəri polisiyası şənbə keçki saat 7-lərdə mərkəzi parkdakı hücum haqqında xəbərat aldı. Soyuq qural bilan qurallanğan şəxs parkda dam alıb oturğan insanlara hücum qılğan. Pıçaqlanğan 3 insan həyatdan köz yumğan. Jarohatlangan yana 3 kishi shifoxonaga yotqizildi. Hodisa joyidan qochib ketayotgan hujumchi politsiya tomonidan ushlangan. Politsiya hodisani terrorchilik xuruji deb tasnifladi. Hujumchi 25 yoshli Hayri Sadalla. U Reading shahri yashovchisi bo'lgan. Kechki soat 11 larda gumonlanuvchi yashagan kvartiraga politsiya maxsus guruhi reyd uyushtirgan. Kvartiradan mexanik arra olib chiqib ketilgani xabar qilindi. Politsiyaga ko'ra, Hayri Sadalla o'tgan yili maxsus xizmatlarning e'tiboriga tushgan. Uning xorijga chiqib, terrorchi tashkilotlar safiga qo'shilmoqchi bo'lgani gumon etilmoqda. Gumonlanuvchi ruhiy salomatligi tekshirilishi xabar qilindi. Huquq-tartibot organlari hujumchining sheriga ehtimol istisno etilayotgani, tergov doirasida boshqa ishtirokchilar qidirilmayotganini ma'lum qildilar.